Assalomu alaykum. Bugun mart oyining 18-sanasi. Sanaga oid kunning muhim voqealar tafsiloti bilan efirda axborot dasturi. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan yangilanishlar, ulkan o'zgarishlardan ko'zlangan asosiy maqsad xalqimiz uchun munosib sharoitlar yaratish, yangi ish joylari tashkil etish orqali aholining turmush farovonligini oshirishdan iborat. Barcha hududlarimizda ko'plab yangi inshootlar bunyod etilib, ijtimoiy-iqtisodiy ahamiyatga molik loyihalar hayotga faol tatbiq etilyapti. Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev belgilangan vazifalarning ijrosi va ko'rilayotgan chora-tadbirlar samarasi, mahallabay tizim asosida olib borilayotgan ishlar, iqtisodiyot tarmoqlari, tadbirkorlik, qishloq xo'jaligi hamda boshqa yo'nalishlarga doir loyihalar, zamonaviy korxonalar faoliyati bilan yaqindan tanishish, aholi bilan muloqot qilish maqsadida Toshkent viloyatiga tashrif buyurdi. Bugun hududlarni kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish har bir rahbardan yangicha ishlashni, tashabbuskor bo'lishni, masalaga konkret reja va yuksak mas'uliyat bilan yondashishni talab qilyapti. Prezidentimiz tashabbusi bilan hayotga joriy etilayotgan yangi mexanizm, ya'ni mahallabay ishlash tizimidan ko'zlangan maqsad muddao ham shu aslida. Joylarda yillar mobaynida to'planib qolgan muammolarni yechish, aholining bandlik va manfaatdorlik darajasini oshirish, bir so'z bilan aytganda, ularni hayotdan rozi qilishdir. Shu maqsadda har bir hududda aholining demografik holati, joylashuvi, mavjud imkoniyatlari va o'sish nuqtalaridan kelib chiqqan holda yangi loyihalar ishlab chiqilmoqda. Ushbu tashriflardan ko'zlangan asosiy maqsad hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha tegishli farmon va qarorlarni poytaxtda, kabinetda o'tirib tayyorlash emas, balki muammolarni bevosita joyida aniqlash va ularni hal etish bo'yicha chora-tadbirlarni hudud vakillari bilan bahamjihatlikda ishlab chiqish sanaladi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning Toshkent viloyatiga tashrifining dastlabki manzili Chinoz tumani bo'lganligi ham bejiz emas. Yaxshi bilasiz, Toshkent viloyati qulay tuproq iqlim sharoiti bilan ajralib turadi. Viloyat yerlari unumdor, ta'bir joiz bo'lsa, ekin maydonlari shundoqqina quloqning boshida joylashgan. Biroq mavjud imkoniyatlarni to'laqonli ishga solish va samarali foydalanish avvalo to'g'ri ish tashkil etishga bog'liq. Jumladan, prezidentimiz Chinoz tuman chegara hududida joylashgan va yangi o'zlashtirilgan mana bu yer maydonini yanada rivojlantirishga alohida e'tibor qaratdi. Bu ekin maydonlari uzoq yillardan buyon foydalanilmay yotgani bois iqtisodiy daromad keltirmadi deya ta'kidladi. Bunday yerlarni qayta o'zlashtirish uchun tashabbus yetishmadi. Kerak bo'lsa, aniq harakat, zarur resurs va texnologiyalar ham mavjud emasdi. Bugun esa barcha imkoniyat va kuchlarimiz mavjud muammolarni hal qilishga qaratilgan. Nima qilib berishim kerak? Nimaga qo'l qo'yishim kerakki, shu qishloq xo'jaligini yer bilan suvda ega bo'lsin. Shu Toshkent viloyatida yerga bo'lgan munosabat bilan suvga bo'lgan munosabat nima qonun chiqishi kerak? Agar yer bilan suvni joy-joyiga qo'ysak, bo'ldi, boshqa hech bo'la kerak. Qolgan hamma narsa bo'ladi. Mana shuncha 1000 gektar yerda bitta tadbirkor egasini topsa bo'lar ekan. 1000 ta ishchini bemalol ish bilan ta'minlasa bo'ladi. Faqat paxta emas, agar tasavvur qil, bunga eksportbor mahsulot eksa qancha bo'ladi. Shunaqa odamlarni topish kerak. Baribir egani topmasa bo'lmaydi. Mana Chinozda bu rayonda kambag'alchilik degani bu xiyonatda endi. Ega yo'qligidan dalolat. Hisob-kitob yo'q. Agar aql bilan qilsa, 10,000 odamni bemalol ish bilan ta'minlaydi. Bularda 10,000 odam ishsiz bo'ladi. Chinoz yeri ham, xalqi ham, odamlari ham eng zo'r rayon. Katta rayon bu. Odamlarni boqib, odamlarning kayfiyatini ko'tarib ishlatgan rayon. Toshkent viloyatida bironta rayon yo'qki, bir namuna ko'rsatgan. Bironta rayonda tartib, intizom, hokim, yaxshi o'rnak bo'lgan rayonda o'zi yo'q. Nima uchun men mahallabay, nima uchun men mana shu xonadonbay? Agar xonadon boy bo'lmasa, xonadon oylik olmasa, mahalla kerak menga. Mahallada odamlar. Mahallabay ishlashga hokim o'zi javobgar. Bu sektor mahallada nima qildi? Bugun nima qiladi? Ertaga 2 yil shu bilan ishlasa, Toshkent o'zgaradi. U hokim bilan ishlasa hech bo'la o'zgarmaydi. Davlatimiz rahbari suvni tejash, uning aniq hisobini yuritish va samarali foydalanish zarurligini doim ta'kidlab keladi. 2020-yil 10-iyuldagi prezident farmoni bilan tasdiqlangan O'zbekiston Respublikasi suv xo'jaligini rivojlantirishning 2020-2030-yillarga mo'ljallangan konsepsiyasida bu boradagi barcha masalalar o'z ifodasini topgan. Ushbu konsepsiyaga muvofiq joriy yil 24-fevralda suv resurslarini boshqarish va irrigatsiya sektorini rivojlantirishning 3 yillik strategiyasi qabul qilindi. Unda suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilishni kengaytirish va davlat tomonidan rag'batlantirib borish, bu sohaga xorijiy investitsiyalarni jalb etish bo'yicha aniq vazifalar belgilangan. Bu yerlarni tarixini aytsak, qator yerlar suv ta'minoti og'ir bo'lgani uchun оборотdan chiqib ketgan. Ya'ni hech nima ekilmay kelgan. 1000 gektarga yaqin yer оборотga kiritilyapti. Bu mana shu yoz paytida, ayni ekinlarni sug'oraman degan paytda bu yerda suv qurib qoladi. Mana bu suv kanaldan suv kelardi. Shu hududga avval sarflangan suv yozda taxminan bir
50-60 million kub suv sarflangan, lekin mana shu 1000 gektar yer оборотdan chiqib ketgan. Endi biz suvni ham bir 10 million kub suvni iqtisod qilamiz hamda 1000 gektar yer оборотga kiradi. Kamida 3 barobar suvni iqtisod qiladi va o'sha yuqori hosil olishga erishiladi. Mana shunday ko'lam respublika bo'yicha bo'lyapti. Biz qanday qilib bu suvni iqtisod qilamiz? Mana 3 milliard 100 million metr kub suvni biz mana shu suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilish orqali yana 3 milliard 200 milliondan ortiq suvni o'sha kanallarimizni, suv inshootlarimizni tartibga keltirib va qolgani mana shu qishloq xo'jalik agrotexnikasi, ayniqsa yerlarni lazer bilan tekislab, shuni foydasi bilan axborot kommunikatsiya texnologiyalari orqali boshqaruv va suv kam talab qiladigan ekinlarni, ayniqsa takroriy ekinlarda ekish bilan biz mana shu 10 milliard kub suvni iqtisod qilamiz. Xuddi shunday har bir viloyat kesimida bizning hisob kitobimiz bor. Xususan Toshkent viloyatida biz 800 million kub suvni iqtisod qilamiz. Toshkent viloyatida ham 1 kub suv 200 so'mdan qimmat turadi. Ba'zi viloyatlarimizda u nasos bilan ko'p xarajatlar evaziga 400 so'mdan oshib ketadi. Har xil hududda har xil albatta. Biz hisobladik, bir yilda suv xo'jaligimizda ekspluatatsiya xarajatlari 4,5 trillion so'm bo'lyapti. Strategiyamizda belgilab berildi. Biz har yili 3%, keyingi yillar 4%, 5% ga yaqin iqtisod qilib borishimiz kerak. Mana shu ekspluatatsiya xarajatlarini. Demak, mana shu 3 yilda biz davlat xususiy sheriklik orqali, suv tejovchi texnologiyalar qo'llash orqali, nasos stansiyalarini modernizatsiya qilish orqali 844 milliard so'm. Salgina g'ayrat qilsak 1 trillion so'm iqtisod qilamiz. Mana shu byudjet mablag'larini. Bularni bajarish uchun barcha sharoitlarni yurtboshimiz o'zlarining mana shu 24-fevral joriy yildagi 50/5 qarorlari orqali ko'rsatmalar berdilar va sharoitlarni yaratib berdilar. Bugun mana shu uchrashuvda yana bir marta mana shu vazifalarni bizga ta'kidlab o'tdilar va barcha tegishli topshiriqlarni biz bajarishga va'da beramiz. Bu yerlar tashlandiq yerlar bo'lgan, samarasiz foydalanishdan chiqib ketgan yerlar bo'lgan. Bu yerga kelib hozir biz 202 ming metr kub hajmli sun'iy suv havzalari yaratdik va 850 gektar yerni to'liq o'zlashtirdik. Hozir bu yerda 702 gektar yerda zamonaviy texnologiyalardan foydalangan holda paxta yetishtirish rejalashtirilgan, tomchilab sug'orish tizimi bo'ladi. 148 gektar yerda poliz mahsulotlari ekiladi. Undan tashqari 50 gektar yer yosh oilalarga yarim gektar bo'lib beriladi va tomchilab sug'orish tizimida poliz mahsulotlarini ekish ularga o'rgatiladi. Xuddi shunday proyektni vodiyda ham joriy qilganmiz. Cho'l zonalari o'zlashtirilgan, u yerda zamonaviy intensiv bog' yaratilgan. Bu juda ham qulay texnologiya. Bu o'g'itlarni tejashga olib keladi, suv 62% tejashga olib keladi va hosildorlikni 30-40% o'rtacha oshirish imkonini beradi. Albatta bunday loyihalarni amalga oshirishni mablag'siz tasavvur qilib bo'lmaydi. Ushbu maqsadlar uchun 1 million 350 ming dollar investitsiya jalb etildi. Hududda suvdan oqilona foydalanish bilan birga boshqa ilg'or texnologiyalarni joriy etish masalalari ham nazardan chetda qolayotgani yo'q. Jumladan 5 ta zamonaviy siyalkalar xarid qilingan. Har biri kuniga 12-20 gektar maydonga chigit qadash, bir vaqtning o'zida tomchilatib sug'orish uchun shlanglar o'rnatish va ko'chatlar ustini falga bilan qoplash imkoniyatiga ega. Albatta bu kabi yangi avlod texnologiyalari ham xarajatlarni tejaydi, ham yuqori samaradorligi bilan ajralib turadi. Shu yerning o'zida davlatimiz rahbariga tomchilatib sug'orishga asoslangan 702 gektar maydonda plyonka ostiga qo'shqator usulda Andijon 72 paxta navini yetishtirish haqida ma'lumot berildi. Ushbu nav mahalliy tuproq va iqlim sharoitlariga mosligi bilan ajralib turadi. 1 gektar maydonda 184 ming dona ko'chat joylashtiriladi. Ammo bu borada prezidentimiz bot-bot ta'kidlab keladigan bitta hayotiy haqiqat bor. Qishloq xo'jaligida bunday istiqbolli loyihalarni amalga oshirish avvalo qishloq yoshlari uchun yangi ish o'rinlari yaratish, hududlardagi ijtimoiy muammolarni hal qilish imkonini beradi. Chinoz tumanida yangitdan o'zlashtirilgan bu ekin maydonlarining 50 gektari qovun va qovoq yetishtirish uchun 100 nafar yoshga 50 sotixdan bo'lib beriladi. Bu esa katta imkoniyat, asosiysi qo'shimcha daromad degani. E'tiborlisi, yangi o'zlashtirilgan yerlarning 148 gektarida klaster tomonidan eksportbop poliz mahsulotlari yetishtiriladi. Mana endi bu yerda 850 gektar, tasavvur qiling, 850 gektar maydon foydalanuvga qaytarilyapti va ekin maydoniga aylantirilyapti. Asosiy qismiga paxta ekiladi, qolgan qismiga poliz ekinlari, bog'dorchilik yo'lga qo'yiladi. Va eng muhim masala bu yerda, ya'ni bugun dunyo uchun dolzarb masalaga aylangan suv tejamkor texnologiya joriy qilish orqali bu yerlar foydalanishga qaytarilyapti. Mana bu ko'rib turgan hovuzlarda 202 ming kub metr suv yig'iladi va mana shu hudud to'liq suv bilan ta'minlashga yetadi. Bugun tomchilatib sug'orish yo'lga qo'yilgan, shu biz bilgan Isroil mamlakatida yoki AQShda, Hindistonda 1 metr kub suvdan
4-6 dollarlik mahsulot yetishtirish imkoniyati bor. Bizda esa bu ko'rsatkich 0.15 ni tashkil qiladi. Bu juda ham past ko'rsatkich. Eng afzal jihatiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, shu bugunga qadar, ya'ni an'anaviy sug'orish orqali dehqonchilik qilayotgan fermerlarimiz paxtadan 20-25 sentnergacha hosil olgan bo'lsa, o'tgan yillar tajribasi shuni ko'rsatdiki, tomchilatib sug'orishni yo'lga qo'ygan fermerlarimiz tomonidan 40-45 hatto 60 sentnergacha hosil olishga erishildi. Mana shu ko'rib turganingiz 850 gektar hududdan ham ana shunday 60 sentnergacha hosil olish rejalashtirilgan. Prezidentimiz amalga oshirilayotgan bu kabi loyihalar qishloq aholisining hayotini sifat jihatdan o'zgartirishga, ularning turmush tarzini yanada yuksaltirishga xizmat qilishi bilan ahamiyatli ekanligini yana bir bor ta'kidladi. Albatta, daromad bor joyda fayz baraka bo'ladi. Har bir insonning hayotiga farovonlik kirib boradi. Mazkur loyihani amalga oshirish natijasida 220 ta doimiy va 1200 ta mavsumiy ish o'rinlari yaratilishi ham shundan dalolat beradi. Bugun Toshkent viloyatining Chinoz tumani Eshonobod qishlog'ida istiqomat qilayotgan ko'p millatli yurtdoshlarimizning o'z mahallalarini maqtanishlari, ko'z-ko'z qilishlari uchun asoslari yetarli. Ular kechagi davr bilan bugungi kunlarni taqqoslay oladilar. Toshkent viloyati markazi Nurafshon shahridan 80 kilometr, Chinoz tumani markazidan 20 kilometr olisda, qo'shni davlat bilan chegara hududda joylashgan qishloq. Bu maskanni o'zaro ahil va inoq bo'lib yashab kelayotgan, hatto bir-birlari bilan quda-anda bo'lib ketgan o'zbek, qozoq, qirg'iz, tojik va boshqa millatlarga mansub odamlar vatan ichra kichik vatan deb bilishadi. Qishloq qiyofasi ortiqcha ta'rifga muhtoj emas, barchasini ushbu tasvirlar ham ko'rsatib turibdi. Prezidentimiz hududlarga borib bo'layotgan o'zgarishlarni, amaliy tashabbuslarni kuzatar ekan, avvalo oddiy odamlar turmush tarzi, ularni yaxshi yashash uchun qilinayotgan ishlar bilan tanishadi. Bo'layotgan islohotlarning qanchalik insonlar hayotiga kirib borayotgani bilan qiziqadi. Chinoz tumanining Eshonobod qishlog'iga tashrif buyurar ekan, davlat rahbari ana shu omilni odatdagidek ustuvor deb bildi. Zamonga munosib bo'ladigan sharoit yaratishimiz kerak. ichimli suvni qilishimiz kerak, yo'lda qilishimiz kerak, gazda qilishimiz kerak, svetda qilishimiz kerak, maktabgacha ta'limda qilishimiz kerak, maktab qilishimiz kerak, oliygohlar ochishimiz kerak, bolalaring bemalol o'qish uchun Toshkent viloyatida madaniyatni oyoqqa turg'izishimiz kerak. Ikkinchidan, zamonamiz tinch bo'lish uchun nima qilish kerak? Oqsoqollarimiz, nuroniylarimiz duo qilib rozi bo'lib yurish kerak. Rozichilik bo'lish kerak. Bozorlar arzon bo'lish kerak. Chinozda ishsiz bo'lish kerak emas. Chinozga kelib boshqa rayonlarda ishlash kerak. Hamma sharoitimiz bor Chinoz rayonida. Mana mahallada ishlayapmiz. Uyimizda madaniyat, ko'chamizda madaniyat. O'zimiz kechagidek yashash mumkin emasligiga hamma narsaga shu e'tibor qilishimiz kerak. E'tibor. Hammamiz birgalikda harakat qilishimiz kerak. Agar harakat hammamiz birgalikda qilmasak, natijamiz ham bo'lmaydi. Men pastda yurgan odamman, juda ko'p muammomiz bor. Men aynalib kelyapman, hali xonadonlarimiz ichida madaniyat yo'q. Xonadonlarimiz ichida ekish yo'q. Oldimizda chiroylikina haydab qo'yish yo'q, zovurlarimizni tozalashimiz yo'q, yerga bo'lgan munosabatimiz, xonadonimizga bo'lgan munosabatimiz, tomorqamizga bo'lgan munosabatimiz, uyimizda oqlab qo'ysak bo'ladi. Bo'ladimi, yo'qmi? Qilmaymiz, bizga bo'laveradi deb o'rganib qolganmiz. Bo'lmaydi bizga. Hamma rayondan ajratamizda Chinoz 1 yillik eksperiment bo'ladi. Eksperiment bo'ladi. Xonadon qanday bo'ladi? İşsizlik qanday bo'ladi? Yoshlar 100% ish, ayollarga sharoit. Agar billa bo'lib, hammamiz bir yoqadan bosh chiqarib, bugungi kunga shukronalik qilib, ertangi kunga ishonib harakat qilsak, albatta natijamiz bo'ladi. Men bunga ishonaman va hamma qilayotgan harakatlarimizni tagida yagona odamlarimizni rozi qilish. Odamlarimiz roziligidan hayotini tarzi o'zgarishi kerak. Farzandi niyat qilganday o'qish kerak. Yangi O'zbekistonda rozi bo'lib yashash uchun hamma sharoit yaratishimiz kerak. Qishloqning ismi jismiga mos Fayzobod ko'chasidagi zamonaviy mahalla markazi. Bu yerda fuqarolar bilan ishlash, ijtimoiy muammolarni hal qilish bo'yicha yetarli sharoit mavjud. Shinamgina kutubxona, mutolaa zali, tumandagi xalq qabulxonasi, davlat xizmatlari markazining shoxobchasi, 3-sektor shtabi, tibbiyot punkti, bank filiali, xullas odamlarga maksimal darajada qulaylik yaratishga xizmat qiladigan barcha omillar inobatga olingan. Qishloqda yangi barpo etilgan madaniyat saroyi Eshonobodlik san'atsevar yoshlar uchun ayni muddo bo'ldi. 200 o'rinli ushbu markaz ko'p millatli qishloq yoshlarining musiqa, rassomlik, adabiyot, teatr va san'at, kompyuter texnologiyalari bilan shug'ullanishlari uchun katta imkoniyat aslida. Insoniyat yaralibdiki, shu ortga nazar tashlaganda o'zining bir ma'noli umridan bir zavqqa to'lmasa, u yashamadi hisob, to'g'risi. Umuman bo'layotgan oxirgi yillarda o'zgarishlarni siz qanchalik his etyapsiz? Sizning hayotingizda ushbu islohotlar qanchalik bir mazmun mohiyatga ega bo'lyapti? Faqat to'g'risini ayting.
Men juda ham xursandman. Inson qachon xursand bo'ladi? O'zining hayotida, masalan, o'ylamagan joyimizda madaniyat markazi qurildi, tekstilnilar qurilyapti, bog'chalar, bog'bonlar qurilyapti. Bizning yoshlarimizni, bolajonlarimizni juda ham xursand qilyapti. Axir aytgan joy edi. Shu madaniyat markazi qurib berib, yoshlarimizni hozir to'garaklarga ochib berdi. Bu bino avval nima edi o'zi? Nima joylashgan edi bu yerda? Bu bino o'zi yotgan joy edi. Ha, tashlandiq joy. Tashlandiq joy edi bu bino. Hozir endi bizlarda mayatimizda tekstilni ochib berdi, maktablarimizni yangidan qilib berdi. Hech xayol kelganmidi? Shunaqa bir obod bo'lib ketadi shu qishlog'im deb o'ylaganmidingiz? Hech ham o'ylamabman bunday narsa. Men juda ham xursandman. Hozir xursand bo'lib turganimdan nima deyishimni ham bilmayapman. Juda ham xursandman. Bilishimcha bu yerda turli millat, elat vakillari yashaydi, to'g'rimi? Yashaydi. Qanaqa inoq do'st, qo'ni-qo'shnichilik? Inoq yashaymiz. Masalan, bu joyda har xil millatlarimiz bor. Qozoq, o'zbek, qirg'iz, tojik degan biz inoqmiz. Siz baxtni nimalarda ko'rasiz? Oilamiz tinch, yurtimiz tinch, shunday bog'bonlar qurib beryapti. Bolalarimizni bog'chaga, maktabga, o'qishga, ishga. Hozir bizda hammasi ish bilan band. Eshonobod degan qishloqda shunchalik faxr bilan yashaymizki, buni tasavvur qilib bera olmayman men. Qizlarim, bolalarim hammasi ish bilan ta'minlangan. Shu yerdami? Shu yerda, Eshonobodda detsatda ishlaydi katta qizim. Xo'jalar bilan xudolashganman. Qo'li qo'shnim hammasi xo'ja, qozoq, tatar, o'rtoqlarim bor, uyg'ur. Xudo anda bo'lib ketganmiz. Qozoqlarga qiz berganman, xo'jalarga qiz berganman. Kelin og'amman. Hozir mana bu yerdagi sharoitlarni ko'rib, meni o'zimni ham ko'chkigim kelyapti bu yerga. Sizlarga qo'shni bo'lgim kelyapti. Siz bilan yashaysiz. Bizning Eshonobodga yetgan bor, yetmagan bor. Men qatla shukr, faxrlanaman. Shunaqangi tez rivojlanib ketdi. Bolalarimiz ertilib 7 yashar, 4 yashar bolalarimiz turgandan men desatga borishim kerak. O'sha harakati bor. Men maktabga borishim kerak. Demak, sharoit yaxshi. Xudoga shukr, men qatla shukr. Allohdan prezidentimizga den sog'lik tilayman. Yosh keksaning kitobxonlik madaniyatini yuksaltirish, dam olish sharoitlarini yaxshilash uchun kitobxonlar bog'ining barpo qilinishi qishloq hayotida katta voqelik bo'ldi. Deylik, xiyobonga kirib kelar ekansiz, avvalo vatanimiz bosh maydonining ramziy darvozasi, ezgulik arkasining maketiga ko'zingiz tushadi. Xiyobonda Qozog'istondagi Boyterak, Fransiyadagi Eyfel minorasi, AQShdagi Oltin ko'prik, Rossiyadagi Qizil maydon, Buyuk Britaniyadagi Big Ben soatining ixcham maketlari ham o'rin olgan. Bugun Big Ben soati Eshonobod vaqtini ham ko'rsatmoqda. Yilda shuncha bir narsa bo'ladi deb o'ylamagandim. Mana shu bitta kichkinagina hududda, kichkinagina xiyobonda, mana markazda shu maydonni bir kulminatsion nuqtasi sifatida badiiy adabiyotga, kitobga qo'yilgan monument. Bu narsani hammasini shu hududning yoshlari 5000 ga yaqin bir yoshlar atrofdan 5 ta qishloqdan yoshlar kelishadi bu yerga. Mana yonimizda maktab bor, juda ham katta maktab. Yoshlar uchun juda ham ajoyib bir qadriyatlarni, chiroyli uchrashuvlarni, oltin davri unutilmas kunlarini bir ko'rsatadigan xiyobon bo'ldi. E'tibor bering. Eyfel minorasi nima uchun kerak? Mayli, bugun biz yoshlarimizni hammasi Fransiyaga borib kela olmas, lekin ular bugun o'sha Eyfel minorasini kichkinagina bo'ligini olib kelib qo'yib qo'yganning o'zida ular qanaqa ruhlanadi. Bu maydon 1 yil oldin masalan mana ishga tushirilgan bo'lsa, o'sha yoshlarning sevimli dargohiga aylandi. Kelin-kuyovlar kelib shu yerda sayl qilishadi. Mana bu estradaning ichida bayramlarda, tadbirlarda juda katta tadbirlar o'tkaziladi. Shu markazda oqinlar aytishuvlar bo'ladi. Bilasizmi, bu qanaqa qadriyatlarni tiklanishi, qadriyatlarni yuksalishi, yoshlarga o'rnak sifatida berilishi bu ham juda katta narsa. Sal pastroqqa tushsangiz, narigi tomonda sport inshooti joylashgan. Bu inshootda birdaniga bir yo'li 7 ta gruppada, 7 ta seksiyada bolalarimiz shug'ullanishi mumkin. Bu joy tikonzor edi. Mana shu chuqurlik yoshlarning hashar yo'li bilan qurilgan ajoyib bir saylgohga aylangan bo'lsa, men o'zim bolaligimni eslayman-da, bilasizmi? Ilonlari juda ko'p, chakalezorlari, tikonzorlari ko'p bo'lgan qishloq bo'lgan. Endi hozir agar o'sha paytda kelib qolgan odam tushsa, men nazarimda go'yo bir ertakka tushib qoldim deb o'ylaydi. Qarang, markaz, mana shu qishloqning markazi kichkinagina o'sha tibbiyot go'shasi. Maktabni qarang. Prezidentimiz bilan bo'lgan muloqotda siz ham ishtirok etdingiz. Davlatimiz rahbari aynan shu ta'lim masalasiga katta e'tibor qaratdilar. Bu bejiz emas. Bejiz emas, albatta. Juda ham tagida katta g'oya, katta fikr yotadi. Men o'zimni tariximga qaraydigan bo'lsam, o'qituvchiga bunaqa e'tibor bo'lmagan. Mana o'qituvchiga bo'lgan e'tibordan men bugun yana ham ishlagim keladi. Yoshlarimizni hayotda o'rnini topish uchun katta turtki, katta ish. Hamma xalq oldiga tushsin.
yoshlarni oldiga tushing, xalqi ichiga kiring, qayerda muammo bor, siz o'sha muammo bor joyga kiring deb barcha rahbarlarni undayotganligini yorqin namunasi mana Eshonobod qishlog'ida bir yigit kasb o'rgansa, u oilasini boqadigan bo'lsa, bir qiz bola kasb o'rgansa, u avlodini boqadi, avlodiga ta'sir qiladi degan fikrlar bor. Tani sog' bo'lsa, sharoitlar mana bunaqa yaratilgan bo'lsa, bundan boshqa qanaqa baxt haqida gapirish mumkin? Eng katta baxt mana shu emasmi? Prezidentimiz mahallada odamlarning yashash sharoitlarini yaxshilash yo'lidagi ana shunday amaliy tashabbuslarni ko'zdan kechirar ekan, ommaviy axborot vositalari vakillari bilan ham suhbatlashdi. Sizlar adolatli haqiqatni xalqqa yetkazishlaring kerak. Toshkent viloyatidagi hozirgi 2.994.000 aholimizdan 150.000 aholimiz ishsiz. 95 mingi chetda yuribdi. Eng katta maqsad muddaom har bir rayonni o'sish nuqtasini topish. Qanday topish? Pastda yurib, Toshkentda o'tirib, kabinetda yurib topish emas. Misol uchun mana biz sizlar bilan birga Namanganda bo'ldik. Namanganda yer ham yo'q, suv ham yo'q, imkoniyati ham yo'q, infrastruktura ham yo'q. Mana o'zlaring ko'ryapsizlar, qanday bepoyon yer bor, suv bor, infrastruktura bor. Va eng katta mana bitta Chinoz rayonida 136.000 aholimiz bor. Bularni bemalol Chinoz rayoni ishsiz bo'lishi umuman mumkin emas. Nimaga desangiz, o'zlaring ko'rdilaring, bitta tadbirkor o'zi suvni ham ta'minlashga 800 gektarga eng mana shu Andijon 72 navini olib kelib, bu yilda o'zida Chinoz o'rtacha agar 25 sentr oladigan bo'lsa, u 60 sentr paxta qilaman deyapti. O 60 sentrdan qancha mahsulot bo'ladi, qancha mato bo'ladi, qancha kostyum shim bo'ladi, qancha boshqa bolalar kiyimlari bo'ladi. Agar biz shu faqat paxta eksak, maqsadimiz Toshkent viloyatini mutlaqo boshqacha yo'l xaritasini tuzib, rayon bay bu Toshkent viloyati eksperiment qilamiz. 1048 ta mahallani dardi bilan yashash tizimi. Yana bir marta men sizlarga aytmoqchimanki, bir narsani bilinglar. Men Namanganda aytdim, sizlarning orqalaringdan prezident turibdi. Men yana qaytaraman. Men sizlarga ishonaman. Albatta adolatli haqiqatni xalqimizga yetkazib beradi. Lekin biz birgalikda o'rganyapmiz ko'p narsani. Sizlarda ham saviyalaringiz oshyapti. Xalqimizda ham shu sizlarga bo'lgan ishonch saviyasi oshib boryapti. To'g'ri, bir narsani adolatli ochish uchun sizlarda ham ilmlaring, bilimlaring, tajribalaring, tahlil qilish qobiliyatlaring o'sib borish kerak. Bir narsani aytishdan oldin 2 yil oldin nima edi? 20 yil oldin mana bizga ko'p aytyapmiz mana shu energiya resurs yo'qligini. 700 ga yaqin bir yilda aholimiz ko'payyapti. 10 yilda 40 milliondan oshamiz. Biz katta davlat bo'lamiz. Shu elektr energiya yo'q, gaz yo'q deganda sizlar ham qo'llaringga qalam olib hisoblanglarki, 3 yil ichida bitta qishloqda, bitta mahallada, bitta rayonda, bitta shaharda, bitta viloyatda, umumiy respublikada qancha tadbirkorlik subyekti ochildi, qancha qurilish bo'ldi, qancha uylar qurildi. Ularga ham qo'shimcha elektr energiya kerak, gaz kerak. Yaqinda Saudiya Arabistoni bilan Aqua Power bilan qilgan Sirdaryoda, Emirat bilan juda katta hamkorlikni boshlab, mana Qoraqalpog'istonda, Navoiyda, Zarafshonda shamol elektr energiyasi bilan, quyosh elektr energiyasi bilan juda katta resursni generирующий мощностьlar qilyapmiz. 3 yil oldin qanday edi, bu yil qanday bo'ldi? 3 yil oldin o'sha elektr yo'q degan joyda qancha qo'shma korxona ochildi, kichkina korxona ochildi, korxona ochildi. Biz yangi O'zbekistonni birga quryapmiz. Birgalikda quryapmiz. Hech qachon sizlarsiz adolatli haqiqatni xalqqa yetkazib bo'lmaydi. Mana bugun ham Toshkent viloyatida maqsad muddaomiz misol mana Chinoz rayonida. Mana hozir kirasizlar. Tasavvur qilinglar, Chinozda kostyum shimni qilib o'zimizni chinozlik ayollarimiz, qizlarimiz chet elga mana 1,5 oyda ichida $100,000 eksport qilyapmiz. Bitta shu korxona. Bu ham rivojlanishmi yo'qmi? Mana hozir men topshiriq berdim. 3000 ta ish joyi qilasan dedim. Mana ikkita klasterimiz bor qishloq xo'jaligi bo'yicha. Mana paxta klasterlarimiz bor. Mana hozir Bulg'ar qalampirni ko'rdilaring qanday chiroyli. Bitta qishloqni namuna qildik. Bor yo'g'i 3 oyda qildik. Agar har bir qishloq shunday chiroyli bo'lsa, Toshkent viloyatida emas, respublikamizda mana namuna qilib o'zgarishiga o'zlaring ishonyapsizlarmi? Qissa bo'lar ekan-ku. Kechirasizlar, u birovni uyi emas, o'zini uyini oqlash kerak. O'zini uyini oldini tozalash kerak. O'zini ichida o'sha tomorqasidan foydalanish kerak. Bu ham qarsak ikki qo'ldan chiqadi degandek,
o'sha xonadonda yashayotgan fuqarolarimizni ham dunyoqarashi o'zgarish kerak. Qanday qilib? Ertangi kunga agar biz yangi O'zbekistonni quramiz desak, yangi O'zbekistonni qurish uchun ongli ravishda hammamiz o'zgarishimiz kerak. Obod qishloq, obod mahalla dasturi bo'yicha mana o'zlaring ko'rdilaringki, biz mana ipoteka kredit bo'yicha 1 milliard dollar pul berib 54 ming aholiga ipoteka kredit bilan uy qurish 1 yilda. Agar u tadbirkorligi bilan billa agar biz hech qachon bundaqa raqamga chiqmaganmiz. 1 yilda o'zida 100 ming aholiga uy joy qurishga bo'lmagan bundaqa narsa. Mana bo'layapti. Shuning uchun bu aholimizni ham mana dunyoqarashi o'zgarishi bo'yicha biz namuna qilib, mana shu Bolg'or qalampirda klasteri kelib, o'zi urug' berib, o'zi ekishni qilib berib, mahsulotni sotib olib berayotgan qilyapti. Bu nima degani? Bu daromad oshadi. Kimdi? O'sha fuqaromizni. Shuning uchun biz Toshkent viloyatimizga kelganimizda meni maqsad muddaom mana shu har bir mahallani o'zini o'sish nuqtasini topib, shunga mas'ul va javobgarlarni qo'yib, shunga kerak bo'lgan mablag'larni berib, odamlarni ertangi kunga ishonishini daromad bilan ta'minlasak, odamlar o'zgaradi. Albatta ertaga sessiyada juda katta raqamlar aytiladi. 1700 ga yaqin korxonalar tuzishga reja qilib olib keldik. Mana shu 2021-2023 yilda 119 trillionlik proyektlar, 11 milliard dollar proyektlar. Endi buni halol pok o'zlashtirishimiz kerak. Hayotimizda mahallaboy degani, fuqaroboy degani har bir insonga quy pog'onaga tushish. O'rta bug'un rahbarlar pastga tusha olmayapti. Tushsa ham mas'uliyati yo'q, javobgarligi yo'q. Shu xalqni og'irini yengil qilishga hali juda katta oqsoqlik va kamchiliklarimiz bor. Ommaviy axborot vositalari ham sizlar ham tajriba orttiryapsizlar. Sizlar ham da'vat qilishlaring kerak. Mana 20 sotik yeringiz bor ekan, 2 ta farzandingiz bor ekan, mana suv bor ekan. Agar mana hisob kitob qilib Andijonda 10 sotik yerdan shuncha daromad qilibdi 1 yilda. 3 marta hosil olyapti ekan. Siz nimaga shu hosilda olmadingiz deb uni ham suhbatga tortinglar. U ham ichidagi dardini, o'zini fikrini, o'zini niyatini bir sizlarga ham aytib bersin. Shuning uchun har birimiz har kuni mana shu yangi O'zbekistonni hamma rejalarini amalga oshirishda biz hammamiz intilishimiz kerakki, odamlarni ishontirish. Odamlarni kechagidek yashashga bugun mumkin emas. Kechagi qilgan kamchiliklarni, xatolarni bugun xulosa qilib, ertangi kunga mutlaqo boshqacha qilib, hech qaysi davlatda men har safar qaytaraman. Mehnat qilmasidan hech qaysi davlatda bilimga ega bo'lmasdan, kasbga ega bo'lmasdan rivojlanish bo'lmaydi. Ana shuni sizlar xalqimizga yetkazishlaring kerak. Temir daftar, yoshlar daftari, ayollar daftari. Shu 3 ta daftarga tushgan har bir fuqaromizni davlat mas'ul odamlari ish bilan ta'minlash, sharoitini yaxshilashga mas'ul va javobgarligi to'g'risida biz mana shu 3 ta daftarni qabul qilganmiz. Biz mana shu daftarlarga tushgan fuqarolarimizni ongini o'zgartirib, ertangi kunga ishontirib, lekin shunga zamin yaratish bo'yicha prezident mahkam nazorat qilyapti. Agar ana shu aytilgan gaplarni, qilgan rejalarimizni xalqqa davlat idoralari vakillari, hokimlar, sektor rahbarlari, mahalla raisi, islohotchi bo'lib dunyoqarashini o'zgartirsa, baribir natija bo'ladi. Sizlar o'sha mahallada temir daftarga tushganda ishlari yaxshi bo'lganda ham gaplashib ko'ringlar. Lekin daftarga tushib davlat idoralari ko'mak bermagani ham gaplashib ko'ringlarda, uni ham tanqid qilinglar. Menga sizlar yordam berasizlar. Tanqid qilinglar. Nimaga sen shuni qilmayapsan? Nimaga savol bor, topshiriq bor, nimaga qilmayapsizlar deb familiyasini, rasmini olib chiqib bir ko'rsatinglar. Butun el bilsin. Yoshlarimizga mana yer tarqatyapmiz. Bu hech qachon O'zbekiston tarixida bu bo'lmagan. Avvalambor shu yoshlarimizni ertangi kunga ishonchini va eng katta narsa o'zini mana shu imkoniyatidan kelib chiqib mana ipoteka kreditlarini olib uy olish qachon bo'ladi? Agar daromati bo'lsa bo'ladi. Daromati bo'lish uchun biz juda katta mana shu yoshlarga ham sharoit yaratyapmiz. Ana shularni hammasini men o'ylayman birgalikda hammamiz bir-birimizda o'rganib, men yana bir marta sizlarga aytyapman. Sizlar ham juda katta kuchsizlar. Xonalarda mehnat qilib, ro'zg'origa baraka kiritmoqda.
Davlatimiz rahbari mazkur korxonadagi ish jarayonini ham ko'zdan kechirdi. Bu yerda 2 smenada 500 nafar xotin-qiz ishlamoqda. Oxirgi 1,5 oyda 100 ming dollarlik tayyor kiyimlar eksport qilingan. Korxonaning o'zida tikish-bichishni o'rgatuvchi 200 o'rinli o'quv markazi ham ochilgan. Prezident Shavkat Mirziyoyev mutasaddilarga yuzlanar ekan tadbirkorlarga ko'maklashib, bino va mablag'lar ajratish zarurligini ta'kidladi. Bunday kichik korxonalarni ko'paytirish va kamida 3 ming nafar xotin-qizni ish bilan ta'minlash bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Shu qishlog'i yoshlarni ish bilan ta'minlab, o'zimiz o'qitib, o'rgatib, birinchi boshlaganimizda paxta teradigan etakdan tikishni boshlashganda, masterlarni olib kelib, bularni o'qitib, o'rgatib, hozir mana bugungi kunda ko'rib turibsiz, zamonaviy mahsulotlar ishlab chiqaradigan darajaga yetib keldik. Bu Eshonobod qishlog'ida ikkita tekstil korxonamiz bor. Bittasida maxsus formalar tikiladi, ikkinchisi mana bu kostyum shimlar tikiladi. Hozirgi kungacha 20 dan ortiq turda mahsulot ishlab chiqardik bugungi kungacha. Bu Eshonobod qishlog'ining o'zida. Davlat rahbarimiz ishchi o'rinlarini kengaytirish bo'yicha takliflar kiritdilar. Bu takliflar asosida 3000 dan oshiq ishchi o'rni yaratishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. 700 dan oshiq hozirgi kunda ishchilarimiz bor. Bularning sonini 3000 taga chiqarishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Buning uchun bizga qo'shimcha imkoniyatlar yaratib berilishligini aytdilar. Xudo xolisa biz bundan albatta samarali foydalanib, sidqidildan harakat qilamiz, mehnat qilamiz. Fayzobod ko'chasida ilk marta temir daftarga kiritilgan og'ir ijtimoiy vaziyatga tushib qolgan xotin-qizlar, yoshlar va uy-joy sharoitini yaxshilashga muhtoj oilalar uchun namunaviy loyihalar asosida 3 xonali 38 ta arzon uy-joylar 20 yillik imtiyozli kredit evaziga qurib berildi. Ipoteka kreditining boshlang'ich badali esa davlatimiz ajratgan subsidiya hisobidan qoplandi. Amalga oshirilayotgan tashabbuslar yaxshi, ammo islohotlarning manzilli yetib borish uchun hali qiladigan ishlarimiz ko'p, dedi prezident. Boisi Toshkent viloyatida boshqa hududlarga nisbatan imkoniyat va salohiyat yuqori. Poytaxt viloyatida mahallabay ishlash bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishar ekan prezidentimiz ushbu tizimning o'ziga xos namunasini yaratish zarurligiga to'xtaldi. Yer ajratish, odamlarni daromadli qilish, bu bo'yicha barcha moliyaviy masalalarni hal etish yuzasidan hukumat qarorlarini tayyorlash kerakligiga e'tibor qaratdi. Prezidentimiz Toshkent viloyatida mahallabay ishlash bo'yicha taqdimot jarayonida shu narsalarga e'tibor qaratdiki, Toshkent viloyati boshqa viloyatlarga qaraganda juda o'ziga xos xususiyatlarga ega. Shundan kelib chiqib, mana 3 hafta mobaynida respublikadan biriktirilgan vazirlik idoralari mahallabay ishlash bo'yicha har bir mahallaga, har bir xonadonga kirgan holda masalalarni o'rganib chiqdik. Toshkent viloyatini 4 ta hududga bo'lgan holda amalga oshirdik. Birinchisi aytadigan bo'lsak, bu nisbatan sanoat rivojlangan, yirik sanoatlar rivojlangan 7 ta yirik shahar bo'yicha bu alohida yo'nalish sifatida olindi. Undan tashqari Toshkent shahar atrofidagi tadbirkorlik va meva-sabzavotchilik yo'nalishi bo'yicha juda katta potensialga ega bo'lgan 6 ta tumanimizni alohida yo'nalish sifatida buni ham belgilab oldik. Shuningdek, turizm rivojlangan Bo'stonliq, Parkent, Ohangaron tumanlari va qishloq xo'jaligi rivojlantirilgan qolgan tumanlar bo'yicha alohida yo'nalishlarni belgilab olganmiz. Bugungacha 18 mingdan oshuv masalalar ko'tarildi. Ularning qariyb 35%, 7 mingdan oshiq masalalarni joyida hal qilishga erishildi. Va bu faqatgina amalga oshirilgan ishlar, lekin biz amalga oshirishimiz lozim bo'lgan ishlar ham juda katta. Manzilli dasturlarni aniq ko'rsatkichlarni belgilab oldik. 3 oy davomida biz 6 mingta, 6 oy davomida qariyb 9 mingdan oshuv yangi tadbirkorlik subyektlarini yaratamiz. Shuningdek, yangi ish o'rin yaratish bo'yicha 3 oy davomida 40 mingdan oshuv yangi ish o'rinlari, 6 oy davomida 70 mingdan oshuv ish o'rinlari va qariyb yil yakuniga borib 106 mingdan oshuv ish o'rin yaratish belgilagandik. Mana hozirgi taqdimot jarayonida hurmatli prezidentimiz yana alohida ta'kidlab o'tdilar. Toshkent viloyatining alohida potensiali va bu yerda belgilanmagan va e'tibor berilmagan salohiyatni inobatga olgan holda ishchi o'rinlarini 150 mingga yetkazish bo'yicha bu bo'yicha qaror Toshkent viloyatini rivojlantirish qarori qabul qilinadi. Davlat rahbarimizning bugun Toshkent viloyatiga tashriflarida biz aynan mahallabay ishlash tizimi, tadbirkorlik va o'z-o'zini band qilish, aholini ish bilan ta'minlash yo'nalishlari bo'yicha taqdimot qildik. Bu taqdimotda davlat rahbari bizga aniq topshiriqlar berdilar, ya'ni hozirda Toshkent viloyatida 140 ming odam ishsiz, shundan 23 ming yoshlarimiz ishsiz tashkil qiladi. Bu raqamlar albatta yuqori. Toshkent viloyatining hozirgi salohiyatidan kelib chiqadigan bo'lsak, umuman Toshkent viloyatida ishsizlar soni bo'lishi kerak emas. Buning uchun barcha mexanizmlar yaratilgan. Temir daftar, yoshlar daftari va ayollar daftarida jamg'armalari tashkil qilingan. Hozirgi kunda 46 milliard jamg'armadan mablag' yig'ilgan va yil oxiriga borib yana 60 milliardga yaqin mablag'da, umuman olganda 106 milliard mablag'da shu 3 ta temir daftardagi 3 ta daftardagi jamg'armalarga
shakllantirishimiz o'zimizga reja qilib oldik. Toshkent viloyatida mana juda ham keng imkoniyatlar. Birinchi agar oladigan bo'lsak, xizmat ko'rsatishda mana turizm salohiyatini olishimiz mumkin. Parkent tumanining So'qoq hududida bir kunda 7000 dan ortiq tashrif buyuruvchilar keladi. Aynan shu umumiy ovqatlanish yo'nalishi bo'yicha ovqatlanish. Hammamizga sir emas, lekin Kumushkon yo'nalishi bo'yicha 600 ta hisoblanib chiqildi. Nimaga? Sababi u yerda infratuzilmani yaxshi bo'lmaganligi, shu mehmonlarning kelishiga, turistlarga bir shart-sharoit to'laqonli yaratilmaganligi. Vaholanki bu yerdagi tabiat respublikaning boshqa viloyatlarida kamdan kam bo'lsa kerak. Shuning uchun aynan mana hozir 10 gektar yer topildi. O'sha Kumushkonda buni tadbirkorlarga o'sha turizm salohiyati, o'sha mehmon uylarini tashkil qilish, xizmat ko'rsatish sohasini oshirish uchun ularni shu sotish mexanizmini birgina oladigan bo'lsak, mana Toshkent viloyatida eng tadbirkorlarni qiynaydigan masala bu yer ajratish masalasi. Sababi agar qonuniy nuqtai nazardan oladigan bo'lsa, 6 oydan 9 oygacha yer ajratish mexanizmi shunaqa joriy qilingan, tizimi joriy qilingan. Bu prezidentimizga mutlaqo to'g'ri kelmadi. Kelajakda 3000 gektar yerda aynan auksion orqali sotish. Ya'ni hozir 1702 gektari aniqlandi shu kungacha. Ya'ni auksion orqali yer sotiladi, 2 kunda kadastri bo'ladi. Faqat o'sha yerlar aniqlangan yerlarni infratuzilmasini faqat shu davlat hisobidan, davlat byudjeti hisobidan biz qilib beramiz. Shunda menimcha tadbirkorlarning yanada jozibadorligi oshadi, kelishi, ularning qiziqishi bo'ladi. Bizda oilaviy tadbirkorlik bo'yicha 410 milliard resursimiz ajratilgan. Band bo'laman degan aholiga shaffofligini ta'minlash uchun biz hozir shu kredit berish tizimini elektron tizimga o'tkazish, ya'ni shaffoflik. U yerda bitta pasportni ro'yxatdan olish bilan barcha ma'lumotlar kiritiladi kredit oluvchi iste'molchi to'g'risida va shu yerning o'zida, shu platformada, ya'ni qaysi yo'nalishda kredit olinsa qanaqa imtiyoz bo'ladi, uni yillik to'lovlari qanaqa bo'ladi, buni hozirgi kunda to'g'risini tan olishimiz kerak. Aholimizda deyarli tushuncha yo'q. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki shuni taqdimotini qildi. Juda ma'qul. Toshkent viloyatida namuna sifatida shuni tashkil qilinadi. Toshkent viloyatining har bir tumanida xoh u ijtimoiy yoki iqtisodiy soha bo'lsin, o'ziga xos imkoniyat bor. Masalan, ba'zi bir shaharlarda sanoat korxonalari rivojlangan bo'lsa, yana ayrim tumanlarning turizm salohiyati yuqori. Yana ko'plab tumanlar qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan. Toshkent shahri atrofidagi tumanlarda esa tadbirkorlik bir muncha rivojlangan. Prezidentimiz hududlar ixtisoslashuvidan kelib chiqqan holda mahallabay ishlashning eksperimental platformasini yaratish zarurligiga to'xtaldi. Buning moliyaviy manbalarini aniq va manzilli belgilab berdi. Davlatimiz rahbari tashrifining navbatdagi bekati Quyi-Chirchiqdagi TCT klaster bo'ldi. Bundan bir necha yil avval prezident ilgari surgan klaster g'oyasining ilk namunasi ushbu hududda joriy etilgan edi. Natijasi esa kutilganidan ziyod. Ayni paytda klaster ixtiyoridagi 30,5 ming gektar ekin maydonida paxtachilik, g'allachilik, sholichilik, shuningdek baliqchilik yo'lga qo'yilgan. 2019-2020 yillar ichida 136,2 million AQSh dollarlik investitsiya kiritildi. Ishlab chiqarish quvvatlariga diqqat qiling. Paxta xom ashyosi yiliga 40 ming tonna, sholini qayta ishlash 40 ming tonna va 1000 tonna baliq mahsulotlari ishlab chiqarilmoqda. Mashina traktor parkida 1170 dona qishloq xo'jaligi texnikalari va agregatlari mavjud. Mana sizga prezident ilgari surgan tashabbusning bugungi mevasi. Guruch inson uchun eng kerakli hayotiy ozuqalardan biri. Davlat uchun ham strategik ahamiyati katta. O'zbekistonda afsuski shu paytga qadar sholi yetishtirishda asosan an'anaviy usullarga murojaat qilinadi. Ya'ni dehqon urug'likni yerga qadaydi, yetishtiradi va ishlab chiqarish ham oddiy tegirmonda bajariladi. Xo'sh, ushbu sohaga zamonaviy texnologiyalarni jalb etsakchi, O'zbekistonda birinchi innovatsion sholichilik klasteri. Bu yerda barchasi zamonaviylikka asoslangan.
Bugungi kunda TCTda sholi yetishtirish va uni chuqur qayta ishlash bo'yicha to'liq sanoat zanjiri yaratildi. Ya'ni noldan tayyor mahsulotgacha bir yerning o'zida. Prezident Shavkat Mirziyoyev majmua imkoniyatlari bilan tanishdi. Bu yer obod qilinib, zamonaviy ishlab chiqarish subyekti barpo etildi. Majmua o'z tarkibida xirmon maydoni, umumiy sig'imi 15 ming tonnalik ikkita yopiq ombor, sholini tozalash va quritish sexi hamda xom ashyoni qayta ishlash zavodini birlashtirgan. Tumanda klaster tashkil etilgunga qadar sholichilikda rasmiy ish bilan band bo'lganlar bo'lmagan. Ya'ni fermerlar faoliyat ko'rsatishgan va yetishtirilgan mahsulot demak bozorda sotilgan. Biz klaster tashkil etilgandan keyin 381 ta yangi ish o'rni yaratildi. Katta rejalarni amalga oshirmoqchimiz. Lazer uskunalar yordamida yerni tekislash, alohida e'tiborni urug'chilikka qaratmoqchimiz. Chunki tan olish kerak, bugungi kunda sholichilik yo'nalishida ayniqsa tizimli urug'ni yetkazish yo'lga qo'yilmagan. Shu borada biz Sholichilik ilmiy tadqiqot instituti bilan memorandum imzolab, ishni yo'lga qo'ydik. Shu yilning o'zida 168 gektar yerda 4 ta navda urug'lik sholini yetishtirishni rejalashtiryapmiz. Istiqbolli loyihalardan sholini ko'chatini yetishtirib, ko'chat bilan ekishni ham oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Yaqin 2 yil ichida ishlab chiqarish hajmini 2 barobar oshirish, ya'ni 60 milliard so'mlik mahsulot yetishtiriladi. Bundan soliq to'lovlari 16 milliard so'mdan oshadi. Ya'ni bu klaster g'oyasining yaqqol mana namunasi. Davlatimiz rahbariga zavodga keltirilgan uskunalar haqida ma'lumot berildi. Turkiyaning Yashar makina kompaniyasi dastgohlari yordamida eng yuqori navdagi guruch mahsulotlari ishlab chiqariladi. Chunki aqlli uskunalar guruchni nafaqat katta kichikligi, balki rangi bo'yicha ham saralaydi. Agar yaqin istiqbolda uning ikkinchi bosqichi ham ishga tushirilishi rejalashtirilayotganini inobatga oladigan bo'lsak, yaqin yillarda korxona quvvati 2 barobarga ortadi. Daladan dasturxongacha tamoyil asosida ish yuritayotgan sholichilik klasterida joriy yilda hosildorlikni 60 sentnerdan oshirish, xorijga kamida 100 ming AQSh dollarlik guruch eksport qilish rejalashtirilgan. Davlatimiz rahbari TCT namunaviy klasteri tajribasini boshqa hududlarda ham ommalashtirish bo'yicha ko'rsatma berdi. Shu yerning o'zida prezidentimizga Toshkent viloyatida qishloq xo'jaligini rivojlantirishga oid loyihalar taqdim qilindi. Hududning mavjud salohiyatidan kelib chiqib, 2021-2022 yillarda qishloq xo'jaligida sanoat ishlab chiqarish imkoniyatlarini yanada kengaytirish rejalashtirilgan. Xususan, yangi agrologistika komplekslarini joriy qilish, paxta tolasini klaster usulida yetishtirish va chuqur qayta ishlash, shuningdek bog'dorchilik, uzumchilik, chorvachilik, tomorqachilik va issiqxonalar kabi yo'nalishlar bo'yicha talab etiladigan mablag'dan tortib erishiladigan natijalargacha hisob olingan. Oxirgi mana shu 35-40 yilda oladigan bo'lsak, uzum bog' yaratish o'rniga ularni kesdik, buzdik. Oldinlari yer topsak pul yo'qdi, pul topsak ko'chat yo'qdi. Shaxsan prezidentimizning e'tiborida bu soha hozir kunda, demak bizga 40 ming gektar uzumzor yaratish vazifasi qo'yilgan. Bu respublika bo'yicha. Demak, jumladan Toshkent viloyatida 10 ming gektar. 40 ming gektar uzumzorni qilishga yer ham bor, pul ham bor, ko'chat ham bor. Uzum ekish bilan bir vaqtda o'zida qayta ishlash yo'nalishini ham biz alohida e'tiborda ushlaymiz. Mana shu yilning o'zida biz bir nechta uzumni qayta ishlash korxonalarini qurishni boshlaganmiz. Toshkent viloyatining o'zida 3 ta tumanda klaster tashkil qilganmiz. Chinoz tumanida, Bo'ka tumanida, Bekobod tumanida ish yuritamiz. Paxtachilik klasteri va g'allachilik klasterlari shu yo'nalishda biz ish yuritamiz. Chinoz tumanida 2019-yilda boshlaganimizda o'rtacha hosildorlik 16 sentner bo'lgan. Mana klaster tuzilgandan keyin biz faoliyatni boshlaganimizdan keyin 1 yildan keyin o'rtacha hosildorlik 31 sentner bo'ldi. Mana 2020-yili o'rtacha hosildorlikda 34 sentnerga erishdik. Xudo xolasa bu yil 40 sentner hosildorlikda biz erishamiz degan niyatdamiz. Toshkent viloyatida oxirgi 1 yil, 2 yil ichida juda katta sarmoya olib keldik. 80 million dollarga yaqin sarmoya olib keldik. Zamonaviy texnika, zamonaviy texnologiyalardan qo'llanyapmiz. Ish joylari yaratyapmiz. Albatta mana bugun prezentatsiya qildik hurmatli prezidentga. Yana ham ko'proq 200 milliondan oshiq sarmoyalar olib kelamiz. Zamonaviy texnikalar, zavodlar, fabrikalar quramiz. Albatta bu nafaqat ish joylar yaratadi, eksport salohiyatini oshiradi Toshkent viloyatini. Klaster degani bu xalq uchun
qilinayotgan mehnat. Eng muhim masala bu albatta yangi ish o'rinlarini yaratish. Mana biz Toshkent viloyatida sal kam 5000 ish joyi yaratdik. Yana Xudo xolasa 15000 ish joyi yaratish arafasida turibmiz keyingi 2-3 yil ichida. Uzoq yillar chet davlatlarda yashab, tadbirkorlik bilan shug'ullanib, o'sha yerdan ishlangan sarmoyamizni bugungi kunda yana vatanimizga qaytarib olib kirib, shu yerda investitsiya kiritib, logistik markazini qurmoqchiman. Markazimiz qishloq xo'jalik mahsulotlarini qadoqlash, qayta ishlash, eksport qilish bilan shug'ullanadi. Logistik markazida 1000 dan ortiq ish o'rni yaratiladi. Mana bugun prezidentimiz Toshkent viloyatiga yangi logistik markazini qurishimizga ishonch bildirdi. Biz buni albatta qurib ishga solamiz. Taqdimot davomida joriy yilda Toshkent viloyatida aholi daromadlarini oshirish, bunda tomorqadan samarali foydalanishga qaratilgan loyihalar ham tinglandi. Prezidentimiz ayollar, yoshlar temir daftarlarga kiritilgan aholini joriy yilning avgust oyi oxirigacha ish bilan ta'minlab, daftardan chiqarish bo'yicha tumanlar hokimlari va boshqa mas'ullarga topshiriqlar berdi. Inson uchun asl baxt nimada? O'z boshpanasi, turar joyi, mo'jaz bo'lsa-da vatan ichida o'z vataniga ega bo'lishda. Chirchiq shahrida qad ko'targan mana bu ko'p qavatli uylar yaqinda shu yerda istiqomat qilayotgan 288 ta oila uchun ana shunday baxt nashidasini tuhfa etadi. Chirchiq shahrining Shodlik mahallasi davlatimiz rahbarining viloyatga amalga oshirgan tashrifiga navbatdagi manzil bo'ldi. Prezidentimiz dastlab shaharda ilk bor bunyod etilgan 16 qavatli turar joy binolarining aholi uchun qulayliklari bilan qiziqdi. Yangi va tamomila zamonaviy tipdagi uylar hozircha 4 ta, ammo yaqin kelajakda ularning soni yana oshadi. O'z shahar qurilish Invest Engineering kompaniyasi tomonidan qurilayotgan inshootlar turk texnologiyasi asosida barpo etilayotganligi bilan ahamiyatga molik. Monolit usulda quyma temir beton konstruksiyasi asosida qad ko'targan binoning zilzilaga bardoshi yuqori. Mutaxassislar fikriga ko'ra yana bir muhim jihati shundaki, qurilish ishlari 100% mahalliy, energiya tejamkor, innovatsion materiallar asosida amalga oshirilgan. Xonadonlar mutadil iqlimni saqlashi uchun bino tashqi devorlari bazalt mineral plitasi bilan qoplangan. Yuk ko'tarish va aholi uchun ikkitadan zamonaviy lift, xavfsizlik uchun raqamlashtirilgan texnologiyalar, shuningdek yong'in xavfsizligi, xonalarning keng va yorug'ligi hamda yana boshqa bir qator qo'shimcha qulayliklarni shaharda mavjud boshqa turar joylar bilan umuman taqqoslab bo'lmaydi. Chunki bu kabi innovatsion yechimga ega uylar yaqin yillar davomida Chirchiqda bunyod etilmagan. Bir so'z bilan aytganda, uylarning sifat darajasi zamon talabiga to'liq javob beradi. Chirchiq shahar Shodlik mahallasida bunyod etilayotgan 4 ta 16 qavatli binolarimizni bugungi kunda ikkitasi to'liq tayyor holda topshirildi aholiga. Uylarimizda ikkitasi 64 ta xonadondan iborat, ikkitasi 80 xonadondan iborat bo'lib, bular to'liq zamonaviy innovatsion texnologiyalar asosida qurilgan. Turkiya tajribasini o'rganib, o'zimizning mahalliy qurilish mahsulotlaridan foydalangan holda 100% issiq, energiya tejamkor, to'liq fasad qoplamalar, bazaltik qoplamalar bilan qoplangan, yozda salqin, qishda issiq holatda bo'lishini ta'minlab beradi. Ichimlik suvi har bitta xonadon 16-qavatgacha maxsus motorlar yordamida 100% suv bilan ta'minlangan. Issiqlik energiyasini, energiya tejamkorligi 20 litr suv bilan 6 oy davomida to'liq shu suvni o'zida uy issiqligi ta'minlanadi. Bizni hozir o'rnatilgan zamonaviy issiqlik qozonlarimiz suvni ham tejaydi. Yana bitta masala, bu yerda yashaydigan aholi uchun tashqari hududda ham ularga sharoitlar yaratilyaptimi? Aholi uchun keng bolalar maydonchasi, keng avtoturargohlar, yo'llar qilingan. Sport bilan shug'ullanish uchun maxsus
maydonchalar, avtoturargohlar bilan to'liq ta'minlangan. Joylarda mavjud o'tkir muammolar, hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy jihatdan rivojlantirish, fuqarolar uchun, ayniqsa aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlami uchun munosib sharoitlar yaratish davlatimiz rahbarining har doim e'tiborida. Aviylashtirish va aholi sonining o'sib borishini hisobga olgan holda kengaytirish, shuningdek viloyatda hozirda foydalanishda bo'lgan 10 ming kilometrlik transport va ichki yo'llarni rekonstruksiya qilish, hududda turizmni rivojlantirishga oid loyihalar taqdimoti bilan tanishdi. Chirchiq shahri poytaxtning yon qo'shnisi. Bu yerda bugun qariyb 200 ming aholi istiqomat qilyapti. Yaqin kelajakda bu raqam yanada oshadi. Biz bu yerda amalga oshirilayotgan har bir ishimizda shuni hisobga olgan holda birinchi navbatda odamlarning og'irini yengil qilishimiz zarur, dedi davlatimiz rahbari. Shaharni ijtimoiy-iqtisodiy jihatdan rivojlantirish, yangi infratuzilma obyektlarini barpo etish qatori bu yerda ko'pchilik fuqarolarning poytaxtga qatnab ishlashini ham esdan chiqarmaslik zarur. Shu bois muhokamalar jarayonida Chirchiq shahri va poytaxtni bog'lovchi transport tizimini rivojlantirish yuzasidan ham loyihalar taqdim etildi. Bugun kunlar biroz isib, uylarni isitish mavzusi yoki isitish mavsumi kun tartibidan uzoqlashgandir. Ammo bahor, yoz o'tib yana kuz, qish mavsumi boshlanadi. Demak, mavsumga hozirdan tayyorgarlik ko'rish, yirik loyihalarning nazoratini bir zum ham kun tartibidan tushirmaslikni davrning o'zi taqozo qilmoqda. Bugun Prezident Shavkat Mirziyoyev Chirchiq shahridagi yubileyniy qozonxonasida olib borilayotgan modernizatsiya ishlari bilan tanishdi. Chirchiq shahrida jami 14 ta qozonxona bo'lib, ular orqali 37462 ta xonadondan iborat 911 ta ko'p qavatli uyga xizmat ko'rsatiladi. Yubileyniy qozonxonasi 1957-yilda qurilgan bo'lib, shahardagi quvvati eng katta qozonxona hisoblanadi. U 154 ta ko'p qavatli uyni issiqlik bilan ta'minlab kelmoqda. Mazkur korxona oxirgi marta 1973-yil ta'mirlangan, shundan beri modernizatsiya qilinmagan. Davlat rahbari qozonxonaning hozirda ishlab turgan qismi bilan tanishdi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, u katta xarajat talab qilish barobarida bor yo'g'i 20% quvvat bilan ishlab turibdi. Qozonxona ochiq tizimda ishlaydi, ya'ni shahar ichimlik suv tarmog'idan suv olib, uni isitib xonadonlarga tarqatadi. Bu ortiqcha suv va gaz yoqilg'isi sarfini yuzaga keltirayotgandi. Shu bois bu yerda Turkiya texnologiyasi asosida yangi qozonxona barpo etilmoqda. Loyihani Uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi buyurtmasi asosida Mukammal ta'mir mas'uliyati cheklangan jamiyati amalga oshiryapti. Loyihaning qiymati 16,2 million dollar bo'lib, Jahon banki krediti asosida moliyalashtirildi. Yangi qozonxonaning quvvati 75 megawatt bo'lib, qurilish ishlari 3 bosqichda amalga oshiriladi. Birinchi bosqichda shu yil 75 megawattli qozonxona qurilib, 2 kilometrlik issiqlik tarmog'i yangilanadi. 15 ta individual issiqlik punktlari o'rnatiladi. 2022-yilda amalga oshiriladigan ikkinchi bosqichda 184 ta individual issiqlik punktlari o'rnatish rejalashtirilgan. Uchinchi bosqich kelasi yilda 4-chorakda amalga oshirilib, uning doirasida 19,3 kilometr issiqlik tarmog'i almashtiriladi. Asosiy afzalligi avtomatik tarzda bilan yonishi, o'chishi birinchi masala. Keyin ana yordamchi uskunalar, elektrodvigatellarni chistotalik preobrazovatelь deydi. Elektr energiyani boshlanish jarayonida kam sarf qilishi. Masalan, ilgari xuddi shunaqa havo beradigan ustanovkamizda 315 talik yoki 200 kilovatlik dvigatel turgan bo'lsa, hozir bunda 75 talik bilan shu ishni biz bajaryapmiz. Bu tabiiyki elektr energiyani iqtisod qilishga olib keladi va o'sha mahsulotni tannarxini pasaytirishga erishamiz. Xuddi shunday qozonlarning yonishi avtomatik tarzda, ya'ni odam faktori yo'q. O'zi komanda bergandan keyin o'zi yonadi, o'sha boshidan shu kerakli parametrga chiqishdi, o'zi qancha gaz qo'shish kerak, shu bilan birga qancha yonish uchun qancha havo qo'shish kerak. Xuddi shunaqa ishlarni nazorat qiladigan avtomatik tarzda boshqariladi. Qozonxona modernizatsiya qilinishi natijasida shaharda 24 kilometr issiqlik quvuri tortilib, 175 ta ko'p qavatli uy yoki 10.208 ta xonadon, 19 ta ijtimoiy soha obyekti issiqlik tizimi bilan to'liq va sifatli ta'minlanadi. 12 million metr kub tabiiy gaz, 3,4 million kilovat elektr energiya, 300 ming kub suv tejaladi va atmosferaga chiqayotgan 4,7 ming tonna gaz ushlab qolinadi. Bu kabi yirik qozonxonalar mana bunday zamonaviy texnologiyalar o'z yo'liga, lekin uning yana bir mana shu tizimning o'ziga xos yana bir jihati bor. Agar biz yaxshi qozonxona o'rnatsak-ku, o'sha aholi xonadoniga boradigan mana bunday quvurlarni, yana tizimlarni yaxshilamasak, zamonaviy bir ko'rinishga olib kelmasak, bu yo'qotishlar
kamaymaydi, yo'qotishlar ko'payaveradi. Hozir men sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan yangi bir tizim bu mana shunday quvurlarda, ya'ni issiqlik tizimida o'ziga xos datchiklar o'rnatilyapti. Mana operatorimiz ko'rsatishi mumkin. O'ziga xos datchiklar o'rnatilyapti va mana shu datchiklar agar qayerdadir mana shu tizimda nosozlik ko'zga tashlansa yoki uzilish bo'lsa, undan tashqari qancha kilokaloriya mana shu joydan o'tayotganligini aniq ko'rsatib operatorga, ya'ni kompyuterga ma'lumot beradi. Bu ham zamonaviy, bugungi kunda butun jahonda qo'llanila boshlangan yangi tizim. Shu orqali esa ko'plab xarajatlar oldi olinadi va aholiga sifatli xizmat ko'rsatish imkoniyati vujudga keladi. Aytish kerakki, mana shunday yirik loyihalarga xalqaro moliya tashkilotlarining mablag'lari yo'naltirilmoqda. Ularning maqsadli sarflanishi va aholiga naf'i tegishi, og'irini yengil qilishiga katta e'tibor qaratilyapti. Chirchiq shahrida amalga oshayotgan ushbu loyiha pilot sanalib, undan tashqari Jahon banki mablag'lari ishtirokida Andijon, Buxoro, Samarqand va Toshkent shaharlarida hozirgi kunda foydalanib kelinayotgan issiqlik ta'minotining ochiq tarmoqli tizimlaridan yopiq tarmoqli tizimga o'tish va isitish tizimida zamonaviy texnologiyalarni tatbiq etish orqali 1855 ta ko'p xonadonli uydagi 84786 ta xonadon yoki 193 ta ijtimoiy obyekt issiq suv va issiqlik energiyasi bilan qamrab olinadi. Prezidentimiz qozonxonaga o'rnatilayotgan texnologiyalar bilan yaqindan tanishib, mutasaddilarga mana shunday qozonxonalarni mamlakatimizning barcha hududlariga o'rnatish lozimligini alohida qayd etdi. Shu yerning o'zida viloyat shaharlarida kommunal xizmatlarni ko'rsatishni yaxshilash bo'yicha taqdimotlar o'tkazildi. Dastlab Chirchiq shahrining issiqlik ta'minoti tizimi xususida ma'lumot berildi. Ayni vaqtda shahar aholisining 39% markazlashgan issiqlik tizimiga bog'langan, 61% qo'lbola va boshqa turdagi isitish moslamalaridan foydalanib kelmoqda. Shuni aytish kerakki, bugungi kunda Toshkent viloyati aholisining 48% markazlashgan issiqlik tizimiga ulangan, 52% qo'lbola usullardan foydalanadi. Ayni omildan kelib chiqib, viloyatning har bir shahari tahlil qilindi va holatni yaxshilash bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Asosiysi aholini uyiga suv issiqlikni yetkazib berish. Aholi buni sezishi kerak. Shu masalalarda topshiriqlar oldik. Toshkent viloyatini shaharlarida 7 ta shahrida va 15 ta tuman markazlarida shu qozonxonalar masalasida yoki lokalniy qozonlarni hammasini ta'mirlab ishga tushirib, qishda odamlar issiqlik bilan ta'minlashi bo'yicha oktyabr oyigacha biz 96%ni ishlarni amalga oshiramiz va aholiga issiqlikni yetkazib berib turamiz va keyin qadamma-qadam yangi xuddi shunaqa tizimga o'tkazamiz. Bu yil eng asosiysi shaharlarimizda aholi zid joylashgan ko'p qavatli uylarda issiqlik bilan ta'minlash bo'yicha keskin choralarni ko'rib, buni eng ko'p foizini amalga oshiradiganmiz. Va yana eng asosiysi biza yana Toshkent viloyatida eng og'ir masala shu bolalar o'yingohlari, yosh kattalar uchun sport uchun workoutlar va yuradigan yo'llarida ham notekis joylar juda ham ko'p edi. Bu 50 yil 30 yildan beri hech narsa qilinmagan joylar juda ham ko'p. O'shalarga ham mablag' so'radik. Biza o'sha shahar markazlarida, mikrorayonlarning oralarida bu yil juda ko'p ish qiladigan bo'ldik. Bunga ham alohida mablag' ajratiladigan bo'ldi. Bizga o'zi respublika byudjetidan qo'yilgan mablag'dan tashqari yana 18,5 milliard pul so'rab, har 7 ta shaharni mikrorayonlarida yo'llarni tekislash, bolalar o'yingohlari, workoutlarni yaratish, uylarni tom qismlarini to'g'irlash bo'yicha taqdimot qilganimizda buni birinchi o'ringa qo'yib, buni ham oxiriga yetkazish bo'yicha topshiriq berdilar. Biz bu yil Toshkent viloyatining 7 ta shahrida bu ishlarni amalga oshirib, aholiga keng qulaylik yaratiladi va o'sha bolalar o'yingohlari, yosh kattalarga o'sha sport maydonchalari, workoutlar bilan ta'minlanadi. Shuningdek, viloyat aholisini toza ichimlik suvi bilan ta'minlashga qaratilgan loyihalar xususida ham ma'lumotlar berildi. Eng asosiysi ushbu loyihalarni amalga oshirish uchun mablag' va xohish bor. Bu birinchidan
qo'shimcha 77 milliard so'm mablag' ajratiladi va 7 shahar bo'yicha ham alohida dastur tayyorladik. Bu 110 milliard so'mlik dastur. Bu nima o'ziga oladi? Birinchi navbatda suv yetib bormagan aholi punktlar suvli bo'ladi, aholi toza ichimlik suv ichadi va mana shaharlarda misol uchun Angrenni oladigan bo'lsak, u yerda suv 3 soat ertalab, 3 soat kechqurun beriladi va biz bu yil o'zida 1-oktyabrgacha shu ta'minotni 24 soatga o'tkazamiz. Bugun yana bitta savol bo'ldi davlat rahbarimizdan, kim qiladi shu ishlarni? Mana shuncha mablag' ajratilyapti, lekin muddatiga, sifatiga kim javob beradi? Birinchidan kompleksniy podxod bo'ladi, shu klaster bo'ladi. Loyihadan boshlab qurilish, ekspluatatsiya qilish va bu birinchi navbatda sifatini oshiradi va ko'rsatayotgan xizmatimizni sifatini oshirib beradi. Shu yerning o'zida Toshkent viloyati shaharlarida ko'p qavatli uylarni boshqarishga bozor mexanizmlarini joriy qilish bo'yicha amalga oshiriladigan loyihalar hamda gaz va elektr tarmoqlarini modernizatsiya va rekonstruksiya qilish bo'yicha joriy yilda qilinadigan ishlar xususida ham ma'lumot berildi. Mamlakatimiz rahbarining Toshkent viloyatiga tashrifi davomidagi keyingi manzil Yuqori-Chirchiq tumanidagi Euroglobal Invest mas'uliyat cheklangan jamiyat shaklidagi qo'shma korxona faoliyati bilan tanishish bo'ldi. Klaster usulida qurilish sohasi uchun yirik temir beton panellar ishlab chiqarishga ixtisoslashgan mazkur loyihaning umumiy qiymati 40 million yevroga teng. Korxona mahsulotlari jahon standartlariga mos, har tomonlama sifatli qilib ishlab chiqarilmoqda. Ulardan ko'p qavatli uy-joylar qurilishi va tashqi fasadiga bezak berishda foydalaniladi. Prezidentimiz dastlab korxonaning to'liq faoliyati aks ettirilgan taqdimot bilan tanishdi. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan bunyod etilgan mazkur klasterning ayni kundagi faoliyati, ishlab chiqarish salohiyati haqida ma'lumot berildi. Qurilishda narx, sifat va muddat muhim ahamiyatga ega dedi davlatimiz rahbari.